Sizlar ham qizlik uyingiz shuna yetib borasizmi? Va bir nimalar o'zgarganday har safar shuna bor titkilab ham ko'rasizmi? Bitta men shunaqamisam, opa-singillarim ham shunaqa ekan. Sizlarga qizlik davrimdagi juda ko'p videolar qo'ymoqchi edim. Video ko'payib ketdi deb, kamroq bo'lsa ham. Supurgi ham qaltirab turadi deb, darrov singlim borib supurgini bekitib. Qizlik uying va xotiralar juda boshqacha bo'ladi. O'sha qizligimizda makka qo'g'irchoq topib oldim va o'ynadim. Va o'sha achamiz davrida qolib ketgan suv olish bahona suv olgani bordim va shirin xotiralar. Bir necha yoshligimda yetim yo'qlik esimga tushib ketdi. Bilmayman, O'rta Osiyoning eng xunuk qizi bo'lganman. Sizdachi birinchi muhabbat bo'lgan. Mayli, xafa bo'lma deb qo'shni ching'irog'ini chalib qo'shdim. Va mening birinchi muhabbatim turmush o'rtog'im bilan Farg'onaga uyga qaytdik. Va har doimgidek Farg'onadan uyga mana shu ahvolda yetib kelib, mana shunday uxlayman. Sizlarga ham yaxshi kayfiyat.